bi'zlarni sof aqidaga yo'llagan alloh taologa bitmas tuganmas hamdu sanolar bo'lsin ixtilof chiqaradigan masalalarni odamlarni boshini garang qiladigan masalalarni ko'tarilganda darrov urish kerak ekan og'zilariga hujjat dalil bilan qaytarish kerak ekan rad qilish kerak ekan ana shunda tinchar <laughs> ekan bular bo'lmasa hali bittasi bitta masalani ko'taradi hali bittasi bir yerdan bir narsani eshitib ko'rib shuni ko'tarib man yangilik topdim bu hanafiylar chatoq ekan deyishaveradi lekin qat'iyan aytamizki hanafiylarni har bir gapiga hujjat dalil bor buni yaxshi bilishsin mana shu elau sunan chiqqandan keyin hanafiylarni tanqid qiladiganlar hammasi jim bo'lib qoldi indashmay qoldi chunki hammasi ilm bilan isbot qilib qo'yildi kitob qilib chiqarildi shu ma'noda bizda ham mana shunaqa kitoblar chiqsa hech bo'lmasa mana shu ixtilofli masalalarni hanafiy ulamolarimiz tomonidan hujjat dalil bilan keltirilgan joylardan bayon qilib xalqqa yetkazilsa buncha gap ko'paymas edi bizni mazhabimizda yo'q hanafiylar buni olmagan degan bilan hozir odamlarni qoniqtirib bo'lmaydi hanafiylar mana shu mana shu mana shu hujjatlarga bu oyatga bu hadisga mana bu ijmoaga mana bu qiyosga asoslanib bu gapni aytgan deb hammani demak ko'zini ochish kerak tushuntirish kerak ana shunda inshaalloh bu narsalar o'zini joyiga keladi odamlarni ichidagi ixtiloflar yo'qoladi ham ham ulamolarga ham xalqqa ilm bo'ladi oyatlar bilan tanishishadi hadislar bilan tanishishadi ulardan qandoq hukmlar chiqarish yo'llarini biroz bo'lsada o'rganiladi inshaalloh bu juda ham bir yaxshi holat bo'ladi degan umidimiz bor